Assalomu alaykum, akalar. Ustidagi лайфхак jinnisi. Ushlab turing, mana shu kamerani bizga tushirib turing. Qaranglar, akalar. Hamma narsa chirib ketadi. Matizlidi, matizli bo'yli. Bunga chempion сальный klapan qo'yilyotgandi. Hozir shuni boshqa narsa, chempion сальный klapan juda qimmat bo'lib ketdi. Mana bu narsani o'ylab topdik. Bu anaqaniki. Supertiki mana. Mana shu bittasi ikkitasiga to'g'ri keladi. Ikkiga bo'lasizlar. Mana bittasi o'zi shundoq xoli bo'lib tushadi. Hech qayerga chiqib ham ketmaydi, tushib ham qolmaydi, ichida o'ynab ham qolmaydi mana. Один к одному tushadi. Yarmi bu yoqqa tushadi mana, yarmi mana bu yoqqa tushadi. Mana. Chempion сальный klapandan ko'ra eng zo'r variant. Eslab qoling, mana shu kichkinasi. Buni qalini ham bor. Mana bu qalini. Bu qalini sal kattalik qiladi ichi. Mana ichi katta. Mana bunisi kichkina, bu zo'r keladi. Shuni ikkiga bo'lib turib, ikkitasiga qo'yib yuborsangiz bo'ladi. 5000 so'm turadi magazinda. Joningiz sog' bo'lsa, Arzon avtoservis doim xizmatda. Allohga omon bo'lsin, kuningiz xayrli bo'lsin.